Internetda shu videoga ko'zim tushdi va o'zim ham sinab ko'rmoqchi bo'ldim. O'xshadimi yo'qmi, videoni oxirida bilib olasiz. Oriflame mahsulotlaridan foydalandim. Novage SPF 50, Novage SPF 30, bu kunduzgi krem va Jardani seriyasidan тональный SPF 12 si bor. Shu mahsulotlardan birma-bir bananiga surib ko'rdim. To'g'rog'i, banani po'chog'iga surdim. Birinchi тональный surib oldim, ikkinchisida kunduzgi krem SPF 30 surdim va SPF 50 plyusni surdim. Quyoshga qo'yib qo'ydim. Endi natijasini birgalikda ko'ramiz. Har birini salfetka yordamida tozalab chiqdim. Birinchi bo'lib тональный ni artib oldim va keyin o'rtadagi SPF 30 ni va oxirida SPF 50 plyusni artdim. Va natijasini ko'ringlar va shunaqangi ishonmadim. Zo'r natija bu. Albatta, SPF ishlatmaydigan tanishinglarga bu videoni jo'natib qo'yish esinglardan chiqmasin.